Odamlar eng hayratlanarli nima ko'rgansiz deb so'rashadi. Shubhasiz, bu delfinlar izdihomi. Tasavvur qiling, mashinadasiz va yoningizda otlar izdihomi. Shunday bir manzara. 300 ga yaqin delfinlar shiddat bilan suzmoqda. Men ular birdaniga qanday qilib suzib ketishadi deb o'ylardim. Aksariyat hollarida bu birdaniga ro'y beradi. Kimdir miltiq otganday, keyin delfinlar izdihom. Ammo izdihom uchun sabab yagona bo'lmasligi mumkin. Ba'zan yirtqich hayvondan qochish yo yegulik qidirish sabab bo'ladi. Men bu manzaraga sabab yo biror turtkini aniqlay olganim yo'q, hech kim bilmaydi. Olimlar ham izdihom sababini to'la aniqlashmagan. Really haven't been able to determine at least a single cause.